Engelberg. Alp cho'qqilarining mukammalligi va ulug'vorligi hayratlanarli. Shu sababli brendimizga aynan shu nom tanlangan. Biz boshidanoq shunchaki deraza va fasad tizimlarini ishlab chiqarishga emas, balki yangi hayot tarzini yaratishni maqsad qilgan edik. Bizning asosiy maqsadimiz arxitektura haqidagi tasavvurlarni o'zgartiradigan ulug'vor, funksional va uzoq muddat xizmat qiluvchi texnologik yechimlarni yaratishdir. Bunga erishish uchun biz benuqson estetika va innovatsion texnologiyalarni birlashtirib, haqiqatdan ham mukammal mahsulot yaratdik. Estetika va texnologiyani uyg'unlashtirgan holda biz har bir detali mukammal bo'lgan ishlab chiqarish korxonalarini tashkil etdik. Profillar ishlab chiqaruvchi majmualarimiz ilg'or texnologiyalar bilan jihozlangan bo'lib, bizga o'nlab yillar davomida xizmat qiladigan yuqori darajadagi sifatli va chidamli hamda sizni har qanday iqlim sharoitida himoya qiladigan mahsulotlarni yaratishga imkon beradi. Profillardan rom yig'ish ishlab chiqarishning yakuniy bosqichi bo'lib, zamonaviy avtomatlashtirilgan fabrikada amalga oshiriladi. Har bir tizim chidamlilik, sifat va germetiklik sinovlaridan o'tadi. Biz hech narsani tasodifga qoldirmaymiz. Chunki aniqlik bu brendimizning asosiy falsafasidir. Ishlab chiqarish jarayoniga maxsus yondashuvimiz tufayli Engelberg mahsulotlarining yuqori sifati EFT Rosenheim, FTE instituti kabi xalqaro tashkilotlari tomonidan tasdiqlangan. Hech shubhasiz, biz shovqin izolyatsiyasi, energiya samaradorligi va chidamliligi bo'yicha dunyoda yetakchi ishlab chiqaruvchimiz. Bizning profillarimiz 60 yilgacha xizmat qilish muddatiga ega. Bugungi kunda Engelberg Shimoliy Yevropaning sovuq iqlimidan Qatarning jaziramasigacha butun dunyo bo'ylab yangi me'moriy tendensiyalarni belgilaydi. Chunki Engelberg aniqlik, ishonchlilik va estetikani birlashtirgan innovatsion brenddir.